Eng arzon Vodiy kanalimizda arzon narxda kamyob va noyob va asal holatda Captiva mashinamiz keldi. Tiniq va ideal holat ekan. Bunaqa Captivalar topish o'ta qiyin hozirgi kunda. Ko'rishlar mumkin, to'rtta balonlari ham zo'r holatda, подножка lari bor, salon qismlarini ham ko'ring, tiniqligini. 2017-yil, 51 ming пробег da, обшивка lari mashina zo'r holatda, mat yurib turibdi. Toza qimmat чехол lari, 3D ko'ringlar. Lyuklar ham ishlab turibdi. Orqa o'rindiqlarga hali odam ham o'tirmagan ekan, hattoki. Qarang, orqalari zo'r holatda. Propan gaz balon o'rnatganlarga ham bir oy bo'lgan ekan. Kuzovlarda ham qirilgan, silgan nuqson jihatini ko'rmadim. Rangi ham qop-qora, zo'r holatda turibdi. Kuzovlarda ham nuqson jihati ham yo'q. O'zini shuni ham ko'rib tekshirib olaverasizlar. Motor ходовой larda umuman ishlar yo'q. Tayyor ekan mashinamiz. Haqiqatda zo'r. Salonlari ham, tashqi ko'rinishi ham kamdan kam bo'ladi bunaqa Captivalar. Zo'r haydagan ekanlar egalar. Bu mashinamizda gen доверие safon xohlagan hujjat bo'ladi. Eng arzoni o'tganimiz mashinamizni 17 300 dollarga beraveramiz. Ma'lumot uchun, mashina Namangan.